Aka-ukalar uchun yoki yonma-yon yashamoqchi bo'lganlar uchun yonma-yon qurilgan uylarimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Ko'rib turganingizdek 3 ta yonma-yon uy planirovkalari bir xil, har biri 2 sotix 4 ta xonadan iborat. Bu uylarimiz Nazarbek postidan 4 kilometr kirganda Harakat mahallasida joylashgan. Orientirimiz Harakat masjiddan 300 metr kirganda yoki Katta yo'ldan 400 metr kirganda bo'ldi. Atrofda maktab, bog'cha, hamma sharoitlar bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Har bitta uyimizning tashqarisiga bittadan mashina qo'ysangiz bo'ladi. Har bitta uyimizning tashqarisiga zelenoy zonaga joy ajratilgan. Uylarimizga sifatli, chiroyli temir darvoza o'rnatilgan. Hozir endi men sizlarga o'ng tomonga tushgan uyimizning to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Uyimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan bitta katta mashina bemalol sig'adi. Kirishimiz bilan chap tomonimizga zelenoy zona mo'ljallangan. Mana shu burchagimizga bo'lsa, lekin kuxna mo'ljallangan. Bu yerda gaz turbalarini ko'rishingizlar mumkin. Bu yerga bo'lsa umivalnigimiz mo'ljallangan. Binoyimiz g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlari suvdan chiqqan. Hovlimiz stashka bo'lgan. Binoyimizning fasad qismini bemalol o'zingizlarning xohishingizga qarab ta'mirlab olsangiz bo'ladi. Binoyimizning ichki qismi bo'lsa to'liq ta'mirlangan, yashashga tayyor. Bu yerdan bo'lsa podvalga tushsa bo'ladi. Bitta xonamizni, ya'ni oshxonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga har bitta uyimizga bittadan kolodets qilingan. Kolodetslarimiz uylarimizning tashqarisida joylashgan. Binoyimizning tom qismi ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimizda joylashgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishchi aboylar yopishtirilgan. Binoyimizning o'zi 130 kvadrat metrdan iborat. Hamma xonalarimizga sifatli, chiroyli, ochiq rangdagi eshiklar o'rnatilgan. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda oshxonamizda joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Aynan mana shu xonamizning tegi podvaldan iborat. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzellarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan, to'liq iliq pol o'rnatilgan. Bu yerda zalimiz joylashgan. Bu xonamizning oynalari orqa hovliga qaragan. Videomiz davomida orqa hovlimizni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Uyimizda shunaqa chiroyli lyustralarni ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda detskay spalniyamiz joylashgan. Uyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda har bitta uyimizga radiatorga joy ajratilgan. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Ataylab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan sushka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda iliq polni regulyatorlarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizdan ham orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Bu xonamizning o'zini sanuzeli bor. Sanuzellarimizga sifatli sanuzel jihozlari va shunaqa chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu yerda yana bitta orqa hovlimiz joylashgan. Uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Bu yerda bo'lsa obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga ham chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu yerda ham spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Uyimizning hamma xonalarida sifatli romlar o'rnatilgan.
Hozir endi men sizlarga podval qismimizni ham ko'rsatib o'taman. Hozir aytib o'tganimdek, podvalimizdagi xol orqali tushiladi. Bitta xonamizni, ya'ni oshxonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Podvalimizda bo'lsa, kotelnimiz joylashgan, hamma abarudovniyalarimiz ishlatib tayyor qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa 1 tonnali bochkamizni ko'rishingiz mumkin. Bu bochkamizdagi suv, nobodo suv o'chib qolgan taqdirda suvimiz zapasda bo'lishi uchun qilingan. Suvdan umuman muammo yo'q. Judayam fazli xonadon bu uylarimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uylarimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Yonma-yon hovli qidirayotgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.